Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Sizlar bilan birga Uloqlar TV kanalida uchrashib turganimizdan juda ham xursandman. Bugun 25-iyul Nikolni Sarani bolalarini vesini o'lchaymiz. Sarani bolalari 12-mayda tug'ilishgan. Bugun где-то 40 necha kunlik bo'lishdi. Hozir veslarini ko'rib chiqamiz. Hozirda ikkita bo'sh itimiz bor. Birinchisi bu, ikkinchisi bu. Pastdagi nomerlarga telefon qilib narxni, ma'lumotlarni so'rashingiz mumkin bo'ladi. Qani, ketdik. Tak, birinchi urg'ochimiz rangi juda ham chiroyli. Ko'rishlaringiz mumkin. Pitnisti, pitnoli hozirda, lekin kir bo'lib yurishibdi, loyda o'ynab. Biz buni vesini ko'ramiz, qancha bo'lgan. Taroziga ham sig'may qolyapti. 6 kilo 800 bo'lgan. 6 kilo 800 urg'ochiga juda ham zo'r ves. Dumlarni ham chiroyli qilib kesganmiz. Kallasi eng anaqasi, yoqimlisi shu kallasi ikkiga bo'lingan, juda ham chiroyli tsvet bo'lgan. Bu itimiz bron bo'lgan. Chista Sara, chista Sezar. Onasiga ham, otasiga ham o'xshab ketgan, rangi chista shu otasidek, onasidek bo'ladi. Biz buni vesini ko'ramiz. Bunimiz bron bo'lgan. Buni nasib bo'lsa iyul oyida olib ketishadi. Buni iyul oyida kelishganmiz. 6,5 kilo vesi. Juda ham idealniy. Hammasi bularni suvda o'ynab yurishgan edi. Yana bitta bo'sh urg'ochimiz. Rangi oppoq, faqat mana shu ko'zida pitnosi bor, kallasida ozroq mana shu pitnochasi bor. Qolgan joyi hammasi oppoq. Chista katta bo'lsa Nikoldek bo'ladi bu. Bunimiz bo'sh. Juda ham chaqqon, juda ham abjir. 5 kilo 800 bu vesi. 5 kilo 800. Ko'rishlaringiz mumkin mana. Hop. Faqat ozroq kir. Lapalari katta-katta, mana ko'rishlaringiz mumkin. Bu yana bitta pitnistimiz. Bu bron bo'lgan. 5 kilo 800. 5 kilo 800 chiqyapti. Bu ham rangi juda ham chiroyli, pitnolari katta-katta. Juda ham katta bo'lganda необычный chiroyli bo'ladi bular. Bu Jizzaxga sotilgan bu. Oxirgisi, ichidagi eng krupnisi 7 kilo 300. 7 kilo 300 ichidagi eng krupnisi, eng kattasi. Bu ham sotilgan. Bu ham 2-3 kunda egasi kelib olib ketishi kerak. Nurobodga ketgan bu. Agar 2-3 kunda olib ketmasa, broni kuyadi bu ham. Juda вообще крупный. Крупный щенок. Qo'llari, lapalari вообще. Bittasini ko'rsataman hozir. Lapalarini ko'rishlaringiz mumkin. Juda ham крупный. Qadrli do'stlar, videomiz yoqqan bo'lsa, like va подписка bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Hammaga omad, hammaga xayr.